Assalomu alaykum hurmatli muxlis, sizlar bilan valyuta kurslari. Agarda kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va video ostiga bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Kanalimiz orqali siz o'zingiz uchun qulay bo'lgan vaqtda O'zbekiston Respublikasi Markaziy Bank e'lon qilgan valyuta kurslarini bilib olishingiz mumkin. Unday bo'lsa, biz boshladik. O'zbekiston Respublikasi Markaziy Banki 19-avgustdan boshlab amalda bo'ladigan valyuta kurslarini e'lon qildi. Unga ko'ra, 1 AQSh dollari 10934 so'mni, 1 yevro esa 11120 so'mni, 1 Rossiya rubli esa 182 so'mni tashkil qilmoqda. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi Markaziy Banki valyuta operatsiyalari bo'yicha hisob-kitob, statistik va boshqa hisobotlarni, shuningdek, bojxona va boshqa majburiy to'lovlarni hisoblab chiqarish uchun quyidagi xorijiy valyuta kurslarini belgilaydi. Narxlar O'zbekiston Respublikasi Markaziy Bankining ushbu miqdorda valyutani sotib olish yoki sotish majburiyatini olmaydi.